Thank you.
oson qilib o'zini rizosini topgan, o'zi rozi bo'lgan bandalardan bo'lib hayot kechirib, dargohiga yorug' yuz bilan amal solihot bilan boradigan musulmonlar qatorida bo'lishligimizni barchamizga nasib aylasin. Ey insan, Allah Ta'ala sana yoldan bakır bir yerler. Ertege bir tamçı su yedin. Su bu geldi, yüz kolunu yuvarlayan, içkende çan kavayını kalarlayan su nasıl yedin? Sen gelirken bir mutfa yedin. Sana Kudayi Tabarı ve Ta'ala onayını karnede soğutu. Tilla va kumushlari bilan sotib olib bo'lmaydigan a'zolarni sanga tekinga berdi. Fi sabilillah berdi. Bir ne'mat to'g'risida eslatmoq qilaman. Stomatologiya sohasida agar shu sohani vakillari bo'lsa, so'raylar tish doktorlaridan oxirgi texnologiyalardan biri hozirgi kunda insonlarni ketgan tishini o'rniga meridianni yorib, rezba o'rnatib, temirdan o'shanga yasama tish qo'yyapti. Shu yasama tishni bittasini narxi 300 dollar ekan. Hammamizni og'zimizda 32 ta tish bor, Xudoy taolob bergan. 28-tasi aqlli asosiy tishlar bo'lsa, 4-tasi aql tishi hisoblanadi, tishimiz oxirida. Shuni narxini hisoblab ko'ring, og'zimizni o'zini Xudoy taolo 9600 dollarlik narsani tekinga berib qo'ydi. U 300 dollarga rezba bilan qo'ygan tishingiz u mazani ham bilmaydi, u asl tishi vazifasini ham bajarolmaydi. Bitta tishimizni narxi bo'lsa, shu bo'lsa qolgan a'zolarimizning narxi qancha ekan, kim hisoblab beradi bu narsa? Alloh taolo shunaqa qimmat a'zolarni berib, sani onangni qornida yaratib, dunyoga keltirdi, to'rtmunchani sof qilib, onangni ko'ksidan rizqingni keltirib, oppoq suv bilan sani rizqlantirib qo'ydi. Yaratilganidan beri nurdan yaratilgan farishtalarni sanga sajda qildirdi. Shular qatorida iblis ham bor edi. Yaratilgandan beri ibodatida turgan, Allohning amrini tutgan iblis ham bor edi. Sanga, sani otangga sajda qilmaganligi uchun toshbo'ron qilib jannatidan quvib, abadiy jahannamga yubordi. Sani Parvardigoring yaxshi ko'rganligi uchun dunyoda sanga payg'ambarlar jo'natdi. Payg'ambarlarga din berdi, o'zining ilohiy rasuli kitoblarini berib sanga savob, gunohni halol haromni o'rgatdi. Butun dunyodagi bor maxluqot, mavjudot borki senga xizmat qilib qo'ydi, bo'yin egdirib qo'ydi. Yolg'iz eding, juft berdi, juftingdan zo'riyoqlar berdi, shularni hammasini san uchun qildi. San Robbingga nima ish qilding, nima qilib qo'yding deyapti. Inson borki dunyoda duo qilib istak hojatini so'raydi, Parvardigordan umrimni uzoq qilgin, xonadonimga tinchlik bergin, farzandlarimni baxtini bergin, omadini bergin, ishini rojini bergin, bemorimga shifo bergin deb qo'lingni ko'tarib dargohdan istaklaringni so'rayversan, Xudoy taolo sandan istayotgan narsasini san beryapsanmi, ibodat qilyapsanmi? Hadisda Qudsiyda Parvardigor olim, ey bandam, man sandan ertangi kunni qiladigan ibodatini hech qachon so'ramayman. Shundoqan ertangi kuningni rizqi nimadan so'ramagin deyapti. Bugungi kuningni rizqingni yetkazdimmi, ertangi kuningni yetkazaman, man gapirmadi. Marhamat qiladi Parvardigor. Uch kishi o'tiribmiz nashu stolda. Mana bu dumaloq stolda boringi bo'lib ikki kishi o'tiribmiz. Hozir bizni oldimizga kelgan ne'matlar, olib kelingan sho'rvalar, iste'mol qilingan sho'rvalar, birozdan keyin olib kelinadigan oshlar, birodarlar,
Ishlab chiqaradigan dastlabki qaysidir bir detalni o'zgartirmasdan yo'l ochib. Bu detalni o'zgartiradi,
undan keyin o'sha shikoyatni maqsad boshqacha boshqa. Mana bakar shikoyatlar bo'ldi. Hammasi har xil. Shuni bir shakldan ikkinchi shaklga kelgan. Albatta shu bilgilarni o'zgartirmasak iloji yo'q. Alloh taolo bo'ladi savob. Ya. Dualarından parçamızı baklamasın. Allah'ın baktığımızda o gün yol görsünler. Allah'ın sonunda mansızlarına bu zengizle, nafsengizle, bu zengizle, cinsengizle yarattım dedik. Bu ayak etkenimizi bana o ailede bir hatimki oğul veriyor dedi. Oğul veriyor dedi. Kız bir yerine mahcup olsa, bu şer ayolun parçalarında bir liderle anlaştık oyunuydu bana. Han o yaratgan bo'lsa shu vaqtda bir mahal o'g'il keyingisiga qiz. Keyingisiga yana o'g'il keyingisiga bu qudrat emasmi bu? Inna Alloha ala kulli shay'in qodir oyati isboti emasmi bu? O'zimiz nima edik? Serialimiz. Nima bo'ldik? Hozir kim bo'ldik? Mana sizlarning yuzingizni yaratishdan maqsadi ne? Ma'nolarini, ta'rifini bilinglar, shuni qilinglar, mana azamatimni tan beringlar, mana qudratimni oldida baribir ojizsiz. Lita sunumiga sizni hayotda dunyoda xotirjam yashashingiz uchun sizlarni yuzingizni yaratdim deyapti. Oramizda bitta bo'lsa ham, ayoli dunyodan o'tib turgan 5 yil yoki bundan ko'proq muddatda yolg'iz yashayotgan oilalar bitta bo'lsa ham bormi? Juftidan amallar qachon ajralgan? Mazaq yashayapsizmi? O'sha juftingizni yashagandan ko'ra hozir xotirjam yashayapsizmi? Qalbingiz to'lib yashayapsizmi? Yo'q, o'zi yolg'izlikka keladigan narsa yo'q ekan. Bu Xudoga shunday shunday qilganingizni bilyapsizmi? Hech qachon buni aytmaysiz. Vaqtida yetinmagan, qadriga yetinmagan xotirini bugun qadri shunday kasal bo'lsa, uyida ayolidan qisqara chiqib turganlar, yaxshi ekan deganlar, xotiralar dardini minglab eshitganlar, xotiralar eshitamiz. Xotirani yozgan bo'lasizmi? Hovlida ko'rilgan farzand kelganingizda, ey ayol qani dedingiz? Bilasiz shu uyingizni xonani qaysidir xonasi, ayol qani dedi? Nima dedi? To'q ko'z ko'zga tushguncha jasad ki inson xotirjamligini bilmaydi bu dunyo. Mana shu barlarni xotirjam yashashingiz uchun ey barlarim, men sizlarni juftingizni yaratib qo'ydim va sizlarni o'rtalaringizda bir-biringizga nisbatan muhabbat uyg'otib qo'ydim. Boyagi aytganimizdek, respublikada 29 ming oila 11 oy ichida ajralib bo'lgan bo'lsa, shularni ajralishiga sabab bo'lgan narsa bir jiddiy narsa bormi o'zi? Yashash mumkin emas. Shaxsiy
kelinlikka borsam, bir kelin kuyov kelib ustozim kuyov bilan murojaat qildi, bir dard bo'ldi, bir so'raydigan maslahati bo'ldi, nima gapsa, men uylandim. Bir yil bo'lyapti, Xitoyda ishlayman, uylanib 13 kundan keyin Xitoyga ketdim. Mana yaqinda qaytib keldim, voyaga virus sababidan. O'sha Xitoyda yurgan paytimda ketganimda 13 kun ichida ayolim xonadonda bo'lib qolgan ekan. Ayolimni yerlariga taksi ko'rsatdi, bosh qorong'ida paytida ayoldan har xil holatga, har xil narsaga bo'lar ekan. Ayolimda taksi ko'rsatdi, bosh qorong'ida holatda shu odamlarni gapi bo'lmagan holatda o'tdi. O'sha
Ana shu fikrda bu bilan ajrashaman qolmas. Siz bilan yashamayman deb hozir ketib qolgan, yana oradan ketib qolgan debdi. Voy, xudo bunga nafsa shaytonni bo'ldi. Shu bir xonali uy, sal oilangdan ulug'mi? Sal farzandingni oldi mehrida berishingdan ulug'mi? Farzandingni tirik yerda qilishingdan ulug'mi? Qachon bu xalosat keladi bu ayollarga? Qachon bu nafsga o'xshaydigan qutular? Vay, uyingdan bo'lasan. Uy ham beradi, lekin davlat ahmoqona zo'r surishtiradi. Yer o'lgan bo'lsa, yoki shunaqa bir jiddiy sabab bilan o'zini berishligi mumkin, lekin buyog'idan tinch oilani buzib, erini tashlab, bolani tirik yetim qilganligi bo'lmasa kerak. Lekin nafsi uchun shu ishni qilyaptilar ayollar. Yana bitta shunga yaqin narsalardan biri hozir uylangan yigitlar kuyovlar oilalarda bo'lsa bilolaylar, ishlamaylar, o'zgalar qo'lida kelgan bo'lishlari mumkin. Uylangandan keyin 2-3 oydan keyin qayta oila ochib ishlarmon biznesni qaytadan pul so'rayapti xotin orqali. Kelin kelib onasi kelyapti. Oyijon kuyovingizga pul kerak. Dadalarga berib tursa. 1 million 2 million so'm emas, 10 ming 15 ming so'm. Hozir mana bu ishchi bolalardan qo'lga tushib yo'q qilib beradi. Olmasa, dami ishchilar, dami ishchilar. Uni ishchini olib qo'yibdi, ishdan qarayib, osmondan tushganday pul bo'lmaydi, maisha qilib, masalan, bir ko'yib pulni yuboradi, 2-3 oy ishga olmaganligini qaytdi, xotiniga, qiziga Kiyovni pulib beradigan sen qiz o'rida bog'lagan bechara. Dadamni pul so'raganda bo'lsa, bor o'zlaridagi pastga chiqindilarni, qo'lga olganlarni, shu yerda arzimagan pulni so'radi, uyalmay sarlarni deb, agar pulni qaytaradigan bo'lsa, qizni ham qo'shishadi dedi. Bechora qizning oilasi uzun vaqt 15 ming deb qolar, o'tiradi. Ketiradi. Bir yo'l bor, o'zini kasbga pulni kelmaydi, 15 ming bo'lgan. Ba'zilarda haydalgandan keyin nima deyapti? Kiyovni to'yini qaytaradigan bo'lsalar, bu kiyov o'zi 15 ming olib qo'ygan, uni otasi ham bilmaydi, onasi ham bilmaydi. Voy, o'g'ling 15 ming dollar olib qo'ygan, to'yini qaytaradigan bo'lsalar, ular dollarlarni olib qo'yib desa, odamlar bilmaydi, keyin qaytaradigan bo'lsa so'rish. Mana shu oilani buzishlik sabab bo'lib turadi. Juftlikni qadrlamaydi, birodarlar, xudoy qo'llab sizlarga buni qo'llaydi. Oyoqsizligin xohlaganingizdan san ilsan haqqing bordi bergan emas, uni shukrini qilishing uchun bergan, uni qadriga yetishing uchun bergan. Birodarlar, oilalarimizda hozirgi bo'layotgan vaziyatlarga qarab, arzimas narsalar bilan xudo o'rtasidagi bo'layotgan gaplar ajrimlarni fuqarolik sudlarida ajratilgandan keyin er va xotinni og'zidan chiqayotgan gaplarga ilon bo'lsa shunaqa gaplarga gapiryapti, ko'cha chiqib olib yomonda so'rlarda butun o'sha yerdagi sharmada bo'lib, chidolmasdan har xil tuhmatlarni qilishyapti bo'lmaydi. Kerak emas birodarlar. Oilani bilaylik, avvalambor biz farzandlarimizni oilaga tayyorlaylik. G'usul masalasini bilaylik. Erni ayol telpasida qancha haqqi bor? Ayolni qancha erni telpasida haqqi bor? Mana bularni bilaylik, o'rganaylik. Kalimani deb yorolmaydigan yigitlar bor. Nikohda usulni shartini, usulni ba'zan so'zini aytib berolmaydigan kelin kuyovlar bor. Biz oilada mana qanday narsalar bo'lmoqdi, eshitilmagan. Bahoyi musulmonni farzandimi deymiz? Musulmonmiz deyapti, lekin musulmon bo'lib nima qilyapti? Sariyati. Musulmonchilikdan nima xabar bor? Birovni farzandi u. Hukamlar aytadiki, ey inson, Xudolaring, sani qizingga qandoq muomalada, qandoq munosabatda bo'lishligini orzu qilgan bo'lsang, xohlagan bo'lsang, keliningga xuddi shu muomalani qilib qo'ygin deyapti. Bizlar qizimizni pechini xohlaymiz. Zirqcha ham notinchlik xohlamaymiz. Kelinimizga ham shu muomalani qilib qo'ygin.
qaysi bir odam mazza qilib o'tirib, qizi qaytib kelsa, kelini ketib qolsa, mazza qilib o'tiribdimi? Mazza qilib yashayaptimi? Yo'q, birodar. Shundan oilaga jiddiy nazar qilishimiz kerak. O'zimizni siyosatimizni oilada turg'izishimiz kerak. Oilada hozirgi kunda erkaklarimizni qadrlayapti. Gapi ham o'zi bo'ldi. Dadalarimiz qani oldi? Tasavvurimiz dadalar, bobolar qani? Oila shu bitta xonadonni o'zini butun oila qilib qo'yadi. Agar gapirib so'kmasa, bitta xonadonni o'zida hamma joyga qo'yib qo'yadi. Bu arzu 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 ar
شادیه هر بار لذتیه. آدیش نوای باوزه بگرده با. آوزی کلیانه دیما آخر گرفتش. آوزی کلیانه دیما نامش. نام گرفت رو بده. دیما رام سوگیری باشه که آوازه بده کار بده. نام نامش گرفت می. آوازی که کلیانه دیما حیوانش. چه حیوان آوازی که کلیانه دیما آوازه که مرد خدا بده. اون نه گیه. زمان است. هایی نمادی از اون میلی هست. آنها که آنها منم تو لامات دارم. حالا دارم دیگه اون باید باهم دارم دیگه آنها که دارم دیگه چهار ماه. الله هم وقتی میام مثلا دارم شن چپی مس رانم. بگم بگم نمادی دارم دیگه آنها. من دو صاحب یه نفرش دارم سال گذشته. بگم بگم دیگه رو یه دیگه ماه ماره. بگم آنها را چی میامش؟ کنن میگه بگویی. کمی یه دیگه میام. آدم‌ها خانه‌گان دوم می‌بود. من از تاشکند گرفتم. کتک کتک شهر چهارده لرده. سیده فوری اونم می‌بود آدم‌ها. یعنی آدم‌ها یه دم نتوشند. چسبیده یعنی دوباره که وقتی دوستان تو دوباره سال. سیده فوری اونم می‌بود. بذاریم بخوایم و هر دم لرده دریافت کنیم. اشی چهارده لرده بر سال سیده فوری شهر می‌خواستم. بخوایم اصل هر دم لرده باشه. دینسیزن برده آقابتی رو گرفتیم. آقابت رو گرفتیم. نه گرفتیم. نه گرفتیم. نه گرفتیم. نه گرفتیم. حتی در از روی یکی برای آقابتیم. مسلمان بسیم. اللهم إني أسألك الأمن.
Allah'a emanet olun. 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 Allah'
Assalomu alaykum. Xo'p, Alloh taolo.